Bir umr senlarni deb yashab keldik. Ey yig'lama ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Men ketdim, mollarga qarab kelay. Bechora Amitabh Bachchan bolarini rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, e, ko'zimga buji kirdi. Ye, qayoqqa? Hechga o't olib kelay. Chiya bu o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamaxon, mujik. A? Yig'ladingmi erkak? A yo'q, e, bitta kinoga yig'lamayman-ku dada. Voh voh voh. Ye. Ha ha ha. Ichim og'rib chiqib kelay. O'zbek qilasanmi ish qilib? Voh voh voh. Shunaqa ham yig'latayotgan kuyni bo'ladimi onasini emsin. Bechora Ahmad vachchani xotiniga rahmi kelib ketdi. Ey, yig'lasak hammamiz yig'laylik, baribir ham yig'layamiz ko'chaga chiqib. Amitabh, Amitabh. Ya bo'ldi ya sharmandalar. Ya 3 soatdan beri mana yerda qiynalib yotibman, kino ko'rib yig'laysan. Sumak botib ketdi. Sumak qulaydi bolam. Nimasi qulay? Sumak ham tuvak ham to'lib ketdi. Undan ko'ra mana lalakuni yangi qatordagisini taqinglar. Buni sifati zo'r qilib ishlab chiqarilgan. Xomashyosi chet eldan olib kelinadi. Namlikni o'zida zo'r saqlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Shundan taqinglar, davutla turib beraman. Turib bermagan mujik emas. Ye o'lgirdim. Shu Amitabh Bachchan ikki burda mana yoqqa non qo'ydimi yig'laysizlar? Onasini kinoga yig'laydi bular, ey bular. Lekin Rani Mukherjee zo'r narsa ekan, ey.